Obuna bilan layk bosinglar. Endi ikkita obunachi bo'ldi. Endi 867 ta odam ko'rdi. Keyin 49 ta layk, keyin 10 ta fikr. Ulashuvlar 15 ta. Obuna bilan layk bosib qo'yinglar. Shunga endi 1 millionta bo'lsak, yaxshi videolar qo'yaman. Qanaqa desalaring qo'yaman. Keyin ana qo'shiqlardan qo'yaman. Keyin ana mashina o'yin sizlarga yoqdimi, yoqmadimi? O'sha 1 millionta bo'lgandan keyin sizlarga ko'rsataman o'sha betini men o'ynaydiganlarni. Keyin to'liq ekranda ko'rsataman-da keyin. Keyin yuzimni ham ko'rsataman. Eslaringdan chiqmasin. Obuna bilan layk bosib qo'yinglar. 49 tasi. Shuncha 1 yildan beri qo'yapman, ko'paymayapti. 49 bo'lib turaveryapti. Layk va obuna bo'lib qo'yinglar endi.